Bog'la, bog'la, tez-tez. Hozir mana chiqib ketmasin, tez bog'la. Xo'sh. Qozonova. Labbay ustoz. Uyga vazifani bajardingizmi? Bulbul. Xo'sh, uyga vazifa 9-chi mavzuni bergandim. Tayyorladingizmi? Xo'p. Keyingi dars yaxshilab yodlab, tayyorlab keling. Tushundingizmi? Albatta yodlayman. O'tiring. Xo'p. Hali sallami? Shoshmay turing. Qozonova. Mamma ustoz. Oy. Dars tugadi. Hammaga ruxsat. Boy salla qildilaringa? Yo'qmadik. Aldamalaring salladan boshqa hech kim qilmaydi. O'zi sinfimizda 3 ta qitimir bor. Shoshmachi? 1 2 2 3-chisi kim? Qozonova 3-chisi kim? 3-chisi kim? Qozonova. 3-chisi men edim. Battar bo'llaring.